gülçülükten milyardlar daroma topuş mümkün. Doğru eşitdiğiniz, yerge mehri berib gül yetiştirayotgan asakali dehqonlar yiliga milyard so'm daromad ko'rishmoqda. Ular nafaqat yurtimizda ommabop bo'lgan gullar, balki xorijdan gul navlarini olib kelib, mahalliylashtirishmoqda. Hozirgi kunda asosan shu Yevropadan, Italiyadan kelgan gallandskiy gullar moslashtiryapmiz, yangiliklar. Ko'p yillik, asosan ko'p yilligi urug' qaratib nima qilyapmiz? Bir yillik gullar Petunia, Shabo, Kazania degan gullarni hozir yangilik qilib olib kelganmiz. Bir yilda asosan bir yillik gullardan 2 millionta chiqaramiz. Tuvada gullardan bo'lsa 2000 xil turi bor tuvada gullarda. Shularni yetkazib eksportlarimiz Qirg'izga, Tojikiston, Qirg'iziston eksport qilamiz. Bir yillik daromadimiz o'rtacha 1 milliard so'm tashkil etadi. Eng arzoni 500 so'mdan 3 milliongacha ko'tariladi. Endi mana Yevropa standartida tepaga 4 sotik Tbilisda quryapmiz, sovutish tizimlarini o'rnatdik o'tgan yili. Hozir taxminan 1 yillik gulimiz 1 million 300 ta bor. Tuvada gulimiz 2000 dan ziyodroq gullarimiz bordi. 2019 yildan beri butun vodiyga urug'ni yetkazib beryapman 1 yillik gullar urug'larini. Osha optim narxda hammasini urug'ini yetkazib beramiz. Yevropadan, Gollandiyadan prima birinchi bo'ldi. Gullar asosan ichki bozorga chiqariladi. Bundan tashqari qo'shni davlatlarga ham eksport qilishmoqda. Gulchilar kelgusida o'z faoliyatini yanada kengaytirib, bir necha xil gullarni mahalliylashtirishni reja qilishmoqda.